Obunachilarimiz, molxonamizda hozirgi variantda turgan buqachalarimiz qirg'iz gibrid toza bo'zachalarimiz. Yoshlari va bo'zalarimizni hop, bulari hop, 1 yasharga yetib qolgan bo'zalarimiz. Hop, bu baxtda yana beshovi bor. Bu 8 oy, 9 oylik bo'zalar va kallalarini ko'rishinglar mumkin. Tuyoqlar istagan tuyoq, yemoq ichmoqlari yaxshi bo'zalarimizni. Mana, kimga yoqqan bo'lsa, Davidga murojaat qilaverasizlar. Hop. To'qqizta baxta, bu yoqda uchta bo'zagimiz bor. Mana, yoshlari 1 yasharga to'lib qolgan. Targ'il bo'zachamiz. Mana, oyoqlari stakan tuyoq bo'zalarimiz yaxshi boqqani. Va semirtirib sotaman, qassobga beraman degan akalarimizga 13 bosh qirg'iz gibrid bo'zalarimiz bor. Mana, qo'rqovoshlari ham yaxshi. Chorva Otabek kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundanda yaxshi bo'zalarni qo'yishga harakat qilib boramiz.